Xo'p, баклажка ishlab chiqarish uskunasi, akalar. Ko'rsatib beramiz buni ham. Баклажка ham bir narsa, bir narsalar ham chiqarar ekan. Mana bunaqa narsalar. Bu баклажка emas ekan, uzr. Mana bunaqa uskunalar chiqarmoqchi bo'lganlar uchun. Qo'g'irchoq. Bir baland deydi buni. Mana bunaqa narsalar chiqarar ekan. Xullas, o'shani uskunasi. Hozir ko'rsatib beraman. Mana chiqyapti, chiqyapti, chiqyapti. Och, och. Mana, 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 mana chiqdi. Mana shunaqa баклажка ga o'xshagan narsa, bu qattiq, mana qaranglar. Kuchaytirib ko'raman hozir. Mana to'g'rilab qolaveradigan. Shunaqa uskuna qidirib yurganlar uchun maxsus Xitoydan 10 litrli баклажка ham chiqarar ekan, shu yerda uzilib qolibdi. Xo'p, endi buni narxini bilamiz. Nomerini qayerdan olamiz deyapsizlarmi? Nomerini Telegramda Eldorado UZB deb yozsanglar, shunaqa kanalimiz bor. O'shaga joylab qo'yganmiz. Xo'p, hozir buni narxini so'rab aytadi. Kontaktini ham olyapmiz. Diler olmoqchimisiz? Nima qilmoqchi bo'lsangiz bo'laveradi. Xo'p, men nomeri, nomerini deyman ha. Narxini bilguncha boshqa sizlarga ko'rsatib turaman. Manaqa turlardan ham bor ekan. Qadoqlash uskunalari. Chips, balobatlar, hamma narsani qadoqlab chiqarar ekan. Xo'p, yana nimasini ko'rsatib beray sizlarga? Mana ular mana zavod qurib berar ekan. Bular дробилка, katta tog', kon, toshlarni menimcha sement chiqaradi bular. Bunaqa katta zavod qurib berishar ekan, kerak bo'lsa buni ham aloqaga chiqsa bo'laversa kerak. Aniq bilmayman. Ha, bo'pti, xullas bilganimizni qilaveraylikchi hozir. Баклажка ga qaytamiz. Narx qancha ekan? 1800 dollarga ham bor ekan, kichkina, faqat bitta o'zgarmay turib, nima, bitta размер ishlab chiqaradigan deydimi? 1800 dollar. Ha. 1800. Bu левой ni chiqaradimi? Qancha? 17,5 mingdan umuman, обычный. 17,5 ming. Nechta matritsa berar ekan? Qolipi nechta ekan? 17,5 mingda. Bu tez chiqarar ekanda, narigilarga qaraganda bu tezroq chiqarar ekan. Mana u orqadagi narsadagacha. 对，只能做1升和更小的，因为这是比较小的机器。如果你要做大瓶子，就要更大的机器。我们都可以做，因为我们是机器和模具制造商。 Bunaqa mashinani granatalarga ham narsa chiqarar ekan. Buni hozir aytishicha, bularda har xil apparatlar yasagan. Bular faqat ofisidan namunalar olib qo'ygan. Xo'p, mana nima nima chiqarar ekan? Chin o'ziga shi. HDPE材料的，还有这个机器，除了这个还有这种都可以做，但是要改换模具。 Ha, mana ularchi? Mana ularchi? 这个也是他做的吗？不是，这个要另外的机做，这个材料特殊。 Ha, bor, mashinadagi hammasiniki bor, mana tepadagi masla idishlarniki ham topib beradi. Bu apparat yasab chiqarmaydi, lekin bular o'zi zavodida sotar ekan. Bo'ldi. Hamma yasab beradiganlar. Buni narxi qancha ekan? How much? 17500， 800， 500。 OK，500可以。你买的话500给你，17,500。 17 500 ga hazillashib so'rasam beraveramiz deyapti. Demak, hali tushirsa bo'ladi. Ha, 15 ga ham gaplashsa bo'lsa kerak, a? Zavodni o'zi bilan. Kontaktlarni oldingmi? Kontaktlarni oldingmi? Hop. Mana bunaqa gap. Like bosib qo'yaverasizlar.